Barçangiz gelengeli. Assalamu aleyküm Xorazm. Xorazmlik obunachilarimiz diqqatiga. Bek Buxoro jamoasi Tashkent Motors kompaniyasining Xorazm filialiga yetib keldik. Bu yerdan böyle o'tgan yangiliklarni ko'rsatish maqsadida. Yangi yil ham yaqinlashib qoldi. Yangi yilga qanaqangi aksiyalar ketmoqda Tashkent Motors'ning Xorazm filialiga. Hozir shuni sizlarga bir ko'rsatib o'tamiz. Xullas ekranga yaqinroq o'tirib olinglar. Xorazmlik aka-ukalarimiz, Qoraqalpog'istonlik aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerdan tayyor turgan naqdga mikroavtobuslarimiz, elektromobillarimiz, bundan tashqari benzinlik motordagi avtomashinalarimizni xarid qilishlaringiz mumkin. Hozir sizlarga salonni ichiga kiramiz. Chiroyli qilib to'liq ma'lumotlarini berib o'tamiz. Xullas taklif berish bizdan, qaror qabul qilishingizdan ma'qul bo'ladigan bo'lsa, avtomashinalarni bemalol xarid qilishingiz mumkin. Musofirdagi aka-ukalarimiz ham sog'-salomat ona yurtga kelib, oila bag'riga sog'-salomat kelib, mana shunaqangi avtomashinalarni egasi bo'lishlik hammalaringizga tilakdoshimizlar. Xullas harakatni qilib ko'ringlar. Yangi yil 2024-yilgacha bularga chegirma, bonuslar, zakoni zo'r ketmoqda. Xullas hozir sizlarga ichkari ekramiz to'liq ma'lumotni Umid akamiz o'zlaridan olamiz. Qani videomizga marhamat. Xo'p, aziz obunachilar, mana yetib keldik Tashkent Motors kompaniyasini Xorazm filialiga. Assalomu alaykum, Umid aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Rahmat. Yaxshimi, kelib qoldingizmi? Aka, Xorazm Qoraqalpog'iston, bilamiz, O'zbekistonning shimoliy hududlari. Shunga nomiga monan mos sog'lig ham bor ekan aka. Xuddi shunday. Bizda Buxoroga bunchalik sovuq emas, lekin Xorazmda azizlar yetarlicha sovuq ekan. Xullas mana shunaqangi sovuqlarga qaramasdan Bek Buxoro jamoasi Tashkent Motors kompaniyasini Xorazm filialiga yetib keldik. Bu yerdan sizlarga yangi yil yaqinlashib qoldi, yangi yil oldi. Aksiyalarni, chegirmalarni ko'rsatish maqsadida. Umid aka, xudo xolasa, labbay. Xo'p, kirib kelinglik bir obunachilarimizga bir yangi yil oldi, bo'layotgan yangiliklarni ko'rsatish maqsadida. Bilamiz, bizni obunachilarimiz statistikani ko'rib turamiz aka, Xorazmdan ham anchagina obunachimiz bor. Xuddi shunday. Bizni kuzatadigan yurtdoshlarimiz bor. Xo'p. Yangi yil arafasida bizada aytib o'tganingizdek, yengil mashinalarga katta-katta aksiyalar ketyapti. Hozir bir iloj bo'lsa aytib o'tamiz. Narxlarini, oldingi narx qancha bo'lgan, hozir qancha bo'lyapti, shularni aytib o'tamiz. I, xudo xolasi yangi yilgacha olib qolishsa agar, ulgurib qolishsa agar, ba'zi o'zlari uchun anchagina plus bo'ladi masalan. Nasib, xudo xolasi. Chunki aksiyalarimiz unaqa 100, 200 yoki 500 ming dollarlik aksiyalar emas. Programma 4 ming dollarlikmi? Undan ham ko'proq bor. Undan ham ko'proq, ha? Xuddi shunday. Mana aksiyangiz zo'r, aziz obunachilar. Programma 4 ming dollardan yuqori bo'lgan aksiyalar boshlandi Tashkent Motors'ni elektromobil, gibrid, benzinlik avtomashinalarga. Xo'p, aka, qaysidan boshlaymiz? Keling, mana shu hozir modda bo'libdi Beijing. Yo'llarga ham ko'ramiz aka, anchagina ko'payib qolgan bu Beijinglarimiz. Xuddi shunday. Bir video obzorini qilib ko'rsatsak, obunachilarimizga necha kilometr yurib beradi? Tempoli ana qish fasli hozir ko'ryapmiz. Yo'l bo'yi kelyapmiz aka. Navbat. Yoqilg'i ham anchagina tanqislashib qolgan. Oddiygina xuddi shunday. Endi u baribir etapma-etap manimcha elektromobilga o'tiladi. Zamon shuni talab qilyapti aka. Xo'p, bu elektromobilimiz bitta zaryadkada 400 km yurib beradi. Uy sharoitida qo'ysangiz ham bo'ladi, bitta zaryadka qo'ysangiz ham bo'ladi. Buni siz olib bemalol masalan taksichilikda foydalansangiz ham bo'ladi. Buni narxi oldin 25 mingdan sotilgan edi. Hozirgi paytda 22 mingdan beryapmiz. 22 ming dollardan berilyapti aka. Xuddi shunday. To'g'rimi? Xuddi shunday. Xo'p, bir rabochi minilgan O'zbekistonga ishlab chiqarilgan Malibu'ni narxiga. Xuddi shunday. Yoki yangi Tracker narxiga. Yo, yangi Tracker narxiga. Bir zaryadan necha kilometr yuradi dedingiz? 400. 400 kilometr. Aka, 350 ga halol bo'lsa yurib beradimi? Yuradi. 350 kishilik kuniga pechka yoqiladi masalan. Xuddi shunday. Xo'sh, endi 4 ta odam mingandan keyin unga qarab rasxod bo'ladi. I perval podyomligiga chiqqan paytga unga qarab rasxod bo'ladi. Hozir kecha kunimizga o'zlaringiz hamma ko'rib turibdi azizlar. Yoqilg'i tanqisligi uchun masalan shunday paytga aka taksi ursangiz ham bor-ku. Hamma metanga turadi, siz mazza qilib ishlab yuraverasiz-da. Ha, soqqani qilasiz, umuman xavotir yo'q. Kechqurun zaryadga qo'yasiz. Ertalab turasiz, zaryadan turgan. Yana ketdingiz darsi. Ketdingiz ertalab. Navbatga tur, sovuqqa, ko'chaga u bilan janjal qil, bu bilan janjal, unaqa narsa emas. Shunaqa, unaqa degan narsa yo'q. Uyga zaryad qo'yasiz, bemalol damingizni olib, ertalab yana chiqib ketyapsiz. Aka, uyga zaryadga qo'yadigan bo'lsak, necha pulga to'yiladi shu? 15-20 ming atrofida. 15 ming, 20 ming atrofiga uyimizdan zaryadga to'yiladi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Shu bilan 350-400 km yo'l bosib beradi.
Qo'yib, narxlari уже aksiyaga tushdi, 22 ming dollar. Xuddi shunday. Xo'sh, keling shuni bir salon qismini ko'rsatib o'tar ekan. Salon qismlari ham o'ta bir go'zal. Mana zamonaviy, o'ta go'zal. Salonlari, koja salon aka. Arqa printlar qilingan, tarpetkalari ham o'shqacha qilingan. Barlari bor, bemalol masalan, pastda qancha joylari bor. Mana bu yerda xolasiz zarra chiqiladigan joylari bor. Bezprovodnoy. Yo, bezprovodnoy emas lekin. Ha, bunga bezprovod yo'qmi? Yo, USB bilan zarra chiqilsaydi bo'ladi. Sport rejimi bor, eco rejimi bor, normal rejimi bor aka, 3 xil rejimi bor. Monitorlari. Monitor bor, cruise control, climate control bemalol bo'lsa bo'ladi. Rol o'ta bir chiroyli rol ekanda lekin. Sidenglarimiz koja. Ansagina kengda aka, aytganimdek masalan. Sideniyas koja ekan. Koja salon. Koja salon. Orqa o'rindiq ham aka. Endi bilamiz. Uch kishi o'tiradi orqaga-da aka. Xuddi shuni. Uch kishi o'tirgan paytda keyin siqilmasdan, qiynalmasdan bemalol bo'lishadi aka. Manzillariga yeta oladilar, o'ynalar, knopkada o'zini zavodskoy akvaprintlarida sizlar. Deflektorlar orqadan bor, e zarar chiqiladigan joyi orqada ham bor. Agar xohlasangiz, masalan, orqadagi passajirlar ham bemalol zaryadlasa, aka, yo'l davomida ketsa bo'ladi. Tashkent Motors kompaniyasi bu Beijing elektromobillariga xarid qiladigan bo'lsa, garantiya beradimi aka? Albatta, biz hamma elektromobillarimizga Beijingmi, u Kaymi, boshqasini BYD-mi 2 yildan yoki 50 ming proyektga garantiya beryapmiz. Aha. Bu batareykalari bular ishib ketmaydi aka, to'g'rimi? Yo'q, unaqa batareyka emas. Bular litiy jereza fosfat batareykalari aka. Ha, endi ko'pchilik o'ylaydi aka, elektromobil deganga holi beri masalan 2 yilga yaqin bo'lib qoldi aka, 2021 yilning oxiri, 22 yilning boshidan kirib kelishni boshladi elektromobillar O'zbekistonga. Shunday. Hozir ham elektromobil chiqarsa, kommentariyaga yozishadi aka, buni batareykasi telefonni batareykasiga o'xshagan shib ketib, ishdan chiqib, 1 yil, 2 yildan keyin brak bo'lmaydimi? Yana katta pulga biz batareyka sotib olamizmi? Degan aka savollar ishonavering juda ko'p bo'ladi-da. Xuddi shunday. Bizni o'zimizga ham kelgan payt shunaqa savollar berishadi. Bizda hali xalqimiz bu narsaga ko'nikib ulgurmayapti-da hozir. Xudo xolasa aytganimdek, navbat baribir o'tiladi bu narsaga. Endi uje ko'payapti. O'tiladi, ko'rasiz. Endi kimgadir ochat ko'tirish yo'q edi, kimgadir yoqmaydi aka. Kimdir davlat ishiga ishlaydi, kimdir mana buni shuni olib turib aka Yandex qilib normal daromad qilsa bo'ladi. Yozni kuniga ham, qishni kuniga ham, yozga ham aka xonadoniga 20 ming so'm bilan keling, bitta zaryad polni bo'ladigan bo'lsa, hozir masalan oddiygina metan o'rnatsangiz, metan ham mana shunga keling 90 talik metan gaz balon qo'ysangiz 60 mingdan kam pul bilan to'lmaydi. Yana u adashmasam 400 yuri bermaydi. Shuna 400 km yurib bermaydi. 200-250 zo'r bo'lsa danli yo'lga 300 yurishi mumkin. 70 tezlikka yursa unga ham. Xo'p, endi bu aka shaharning ichiga ham yaxshi. Shu. Shaharning ichiga ham danliga ham yuraveradi bemalol. Shaharning ichiga imminda qulayligi 60 tezlik hozir belgilangan shahar ichida shu tezlik bilan agar harakatlansa ham mashina qiynalmaydi. Xuddi shunday. Xo'p, endi bular aka tayyor naqdga ham yo kutamizmi bularni to'lov qilib? Yo'q aka, tayyor. Kelishadi. Tayyoriga. Kelishadi, ko'rishadi, ma'qul bo'lsa to'lovni qilishadi, minib ketishadi bo'ldi. Aha, ma'qul bo'ladigan bo'lsa haqiqatda ham. Endi aka, ko'rib turibsiz, bunaqa momentga elektromobil imini hammaga ham yo'qadi. Shu. Shu uchun aziz obunachilar, mana 22 ming dollarga Beijing avtomashinalarimiz sedan varianti. Orqa bagaji ham bo'ladi, salon ham keng, yorug', shinam. Bitta tonirovkani tortib olsangiz, bemalol Yandex kabi boshqa taksilarga bemalol ulanib, xullas ishlasangiz bo'ladi. Xo'p, ana endi aka bu qorani bir ko'rsatib o'tsak, bu qora BYD. BYD Seal. Aha. Bu ham elektromobil bilasiz, bitta zaryadkada bu to'liq 550 yuro beradi. Bu bir motorlik, buni ikki motorligi ham bor. Xo'p, bularga ham katta chegirma ketyapti. Bundan oldin 43 mingdan deb aytilgan edi, sotilgan edi. Hozir 37 mingdan sotyapmiz. 6 ming. 44 ming edi, 43 ming edi. 43 ming edi. 37 dan hozir. 37 ga tushdi. 6 ming. 6 ming dollar, aziz obunachilar, ishonib beringlar. 6 ming dollarga aka bitta Lacetti beradi-da. Normal Lacetti. Yo bo'lmasa 2015-2016 yil Nexus'ini zo'ridan beradi.
Sparniyam borup durgen 15'den beri adı. Şunday şunday. Bana ayız dobunaşlar. Koyup. Bana. Bir zaradan neç kilometre dediniz akı? 550. 550. Şimdi bunun konfortligi, umman boş kanarsa, Spartimni. Bunu bitten de matomona, şimdi no tomonu Spartimni böyle ötkenligi. Tagi juda pas. Tagi? Ha. Neç, yerden neç santimetre akı? Yerden gidete 15-20'den çıkmaydı. Şu üçün. Şu üçün köpçülük kırkışadı. Şahar içi. Fakat şahar içi de böyle bu. Boşluk masadan, sarmasadan, çekici olabilirse kadar. Yok ki yolları not ekspresi kadar. Odamlar kırkışıp ama yaptı. Ne oldu bunu? Böyle mesela bunu kara doğruları kere kandan. Çünkü zöreken de beni kırışladı. Makul fakat pas bölgenliği için. İki tane kol iş yaptık oğlum. İki tane kol iş yaptık. Hakikaten diskaları bizim zavatsız koyduk diskaları. Koyup BYD kampanyası akı bulamız. Daha Tesla'ya bataryayı yetiştirip beradı. Bunu bataryasından koyartmasak hem böyledi. Bataryalara öte müstahkem. Albatta. Zor yıl hizmet kılıp beradı. Mesela Tesla'ya umur bot garanti beradı. Beradı. Umur bot garanti beradı. Bataryası geldiğinde. Şimdi. Şimdi o şeyin BYD'nin ki. Kudusun mu? BYD işler çıkarıp bir adı. Şu üçün BYD'nin bataryalarına ucu gap söz bölüş mümkün olmaz. BYD avtomaşinası makı kampanyayı ucu normal kampanyada. Evet, o dünyada ucu yakışıklı anlamak ege bölge. Şuna. Bana. Şuna bu salon kısmını köstü bitirmez bana. Salonlar ya. Öte güzel. Bakın ne odatı kılıngan. Bana verileri bana. Alicantara'dan. Panorama ton. Sidinya ponlu sportivni. Ton etibor veringlar panorama. Monitora maka eng kattasidan ekan. Kattasi xuddi shunday. BYD Khan, BYD Seal bular bitta nima deydi? Bitta klassga bir klassni mashinasi to'g'rimi? Xuddi shunday, ha. Bu faqat Xandan keyin chiqqan. Xandan keyin chiqqan. Xan ukasi. Ukasi hisoblanadi endi. Xan ukasi BYD Xandan tez, lekin to'g'risini ta'minlashga Xandan birikta funksiyalari ojizroq. Buni shu uchun narxi ham pastroq. Xandan, ha? Ha. Xan bundan qimmatroq. Xan qimmat. Xan qimmat, lekin tezlik jihatidan bu hozirgi paytda eng tezi shu. Ham aka 100 ga necha kilometr tezlik bilan chiqadi? 38 ga chiqadi. 38 da 100 ga chiqadi. 3 sekund 8 nimada 100 ga chiqadi. Xan bilasiz 3 ta qulda chiqadi. Mana aziz do'stlar e'tibor beringlar. Endi bu dizaynini to'g'risi ta'riflab o'tirish shunaqalik. Nima yo'q? Umuman o'zi Xitoy ishlab chiqarishni borku yorib qo'yganda. Shunaqa. Mana odatiy narsalar qilib. Sidinari zavodskoy o'zini mana ko'p turishlar shunaqa rangda. Ochiq osmon svetda. Aka narxi mana o'zi $37,000 aksiya tushgan narxi. Shunday. Oldin 43 mingga sotilardi. Xuddi shunday. 43 ming yanida. Vayz obunasıda bana 37 minge. 6 min dolar. 6 min dolar bana şükür durgen BYD Seal elektromobilimizde çigirme koyulgen azizler. BMW ol kilip Tashkent Motors kampanyasını Xorazm filialidan harit kılıçlarız mümkün. Şimdi şahar yaşaydıgın akavukalarımız için en kolay bu. Ümit akamızı atgelerdik. Tagi ozgine pasrov. Şahar yolları bilemiz akı. Tekis yıllar, ravon yıllar. Şimdi tan oluş gerek, kışlağlarına hala ki yıllarda 100% yakışlangeni yok. Kullu şunday. Misal, harit kılamanı değişim yok. Jelaniye böyle de ki, pülüm boğur, moşuna şunu omuk şuman. Lekin yıllarımız şunga cevap vermeydi şu moşuna ki, degen akabalarımızdan boğur. Çünkü bilmemiz kışlağlarına hala başarıları padar kemaz deydi ki. Şunday, şunday. Şu üçün, şahar yaşı uçuyla böyle degen besel, markama teklif verimiz. Avtomashina nomiga mos BYD Seal. Kuchi ham yetarli, tezligi ham yetarli o'ziga yarasha tez avtomashina. Endi sport kar deyiladi bu. Xuddi shunday. Sport kar. Xullas kayf mazza qilib bir minadigan. Minadigan o'zining Jones qadrini biladigan odam uchun aka bu mazza o'zi. Xuddi shu. Shunaqa. Endi aytdim-ku, faqat shu bitta nimasi past bo'lganligi uchun ko'pchilik 40 yapti yo'llarda bir nobi qolishidan. $43,000 aziz do'stlar, eslatib o'tamiz. 37. $43,000 edi.
37. 37 ming dollarga tushirildi. Xo'p, keyingisi Kai aka. Kai X3 Pro bu ham elektromobil. Bu ham bitta to'liq zaryadkada 4 km yurib beradi. Xo'p, buning narxi 28500 edi, hozirgi paytda 27 mingdan qilib beryapmiz. 27 ming dollardan qilib 1000 dollar chegirma. 1.5. Ha, 1.5 ming dollar chegirma. Ketmoqda Kai'ga. Xo'p, bu endi aka o'zimizga trekerga raqobat bo'lib kelganmiz. To'g'risi. Krasover. Xuddi shunday. Buni ikki xil pozitsiyasi bor o'zi. Bu fulli, buni oldi pozitsiyasi bor. 360 kamerasi bo'lmaydi. Aha. I tepasida panoramasi bo'lmaydi. Mana. Bunda 360 kamera bor, panoramasi bor. Katta ham aka trekerga raqobatdor aka. Chotkigina. Aka komfortlik ham anchagina zo'r. Koja salon. Mana, salon. Eko, normal, sport 3 xil rejimi bor, cruise kontrollari bor. Salon kojini. Mana. Aka men ko'p ko'raman. Köp görüyorum aka, imine şu. Barlar bor. Qoraqalpog'istonga köp gördüm şundan. Kaydan aka. Bizni o'zi Xorazmdan köp yuribdi bunda. Ha. Xorazmdan ancha köpaygan. Endi aka siz ham Xorazmlik bo'ldingiz aka, sizga ham nasib. Endi Xorazm propiskasiga qo'yamiz sizni aka. Shu, sekin-sekin. Xoradan chiqaramiz, sizni Xorazmga qo'yamiz propiskaga. Xo'p, buni narxi 20? 7. 7000 dollar. Tayyor naqdiga. Tayyor. Kesalar muammo bo'laturmaydi. Ters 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 moşuna minki topla. Eğer ok deseler ok denem bor. Bor. Yetkaz veremem yetişecek. Navoi filialga tiyon açık osmon süveti bor. Kök ha. Na kök rengi açık osmon süveti bor Navoi filialga. Xullas muammo yok aka. Rangidan. Kesalar rangini tanlasalar her bitta filialga bundan bor aka. Shunday shunday. Qaysi filialdagi rang bu kishiga yoqadigan bo'lsa mijozga o'shani yetkazib beriladi. Xolasizlar buni olsinlar. Xolasizlar boshqa rang oqini yo'q, ochiq osmon svetini ko'kni olsinlar. Shunday. Xolas yangi yilga aka, xonadonlariga, darvozaxonaga Kai X3 Pro turadi. Yijinglar deydiki. Shunday. 27 ming dollar kredit qilsa ham bo'ladi, naqdga olsa ham bo'ladi. Bemalol ulgurib qolinglar. Elektromobil bir zaryadlan necha kilometr yurib beradi, Umid aka? 400. 400 kilometr yurib beradi. Endi aka bir ishga minadigan odam ham bir kunga yurursa şu 150 kilometre yuradı aka. Zor bo'lsa. Davlat ishiga ishlaydigan. Keling 70 kilometr borib 70 kilometr kelsin. Uzoq borsa. 100 kilometr, 150 kilometr bo'ladigan bo'lsa borib kelib o'tirmaydi. Masalan, o'sha yerni o'zidan kvartira oladi. Ishxonasiga yaqin joydan. Shu uchun 70 kilometr, 80 kilometr yurgan paytingizga ham keling boring ana 200 kilometr yurgan paytingizga ham sizga nima deydi? Muammosiz uyingizdan zo'r bo'lsa 20 mingga to'ladi shu ham, to'g'rimi aka? Xuddi shu, 20 mingga to'lib, bemalol nima deydi? Ishingizni qilaverasiz. Oilaviy minsangiz bo'ladigan. Endi G-Tower aka. G-Tower minib ketaver deydi-ku. 70 plus 7 kishilik Xitoy varianti. Bunga ham aksiya ketyapti. Oldin 36 tani sotilganda, hozir 31 dan beryapmiz. 5000 dollar. Boring ana G-Towerga chegirma. Shunday. Buni ham kelishadi, ko'rishadi, ma'qul bo'lsa minib ketaversiz. Mana. Tayyorga turibdi aka. Tayyor. Xullas, G-Tower olaman degan aka-ukalarimiz ulgurib qolinglar. G-Tower ham podarka mashin emas deydi-ku. Bu 70 plus Xitoy varianti 7 kishiligi. 7 kishiligimi bu? Ha, 7 kishiligi. Ha, 7000 talik. Oilaviy ekanda, to'g'rimi aka? Xuddi shunday. Oilaviy ekan, mana. Kelsak, xudo xolasa bemalol 7 o'rindiqlik minib oilaviyga maza qilib minsa bo'ladi. G-Tower minib ketaver degan so'z bekorga emas. Bunga ham 360 kameramiz bor aka. Ha, albatta, panorama, lyuk. Bu 1.6 turbinami? 1.6ligi bu. Ha, 1.6 turbina. Xo'p. Detski o'rindiqlar mana. Bagaj qilishadi, xohlasalar. Ha, buni ya. Buni. Ha, agar o'rindiq kerak bo'lsa bagaj bo'ladi. Bagaj qilishadi. Bu yerda o'zini damkrat, kalit, kalit hamma narsasi shu yerda. Mana aziz o'g'lonlar, bemalol. Aka buni oq qorasidan bormi? Xolasalar oqidan, xolasalar qorasidan, xolasalar ko'k rangidan ham bor. Aha. Ochiq emas, tiyomli. Tiyomli ko'k ham. Tiyomli sinni rangidan ham bor. Tiyomli sinisidan. Xullas, hozir ko'rsatgan elektromobillarimiz Umid aka, bular hammasi tayyor naqdga turibdi. Xuddi shunday. Bundan tashqari yana arzonroq kerak bo'ladi desalar ham, Changan Ben bor, BYD Seagull bor, masalan, BYD E2 bor, ulardan ham bor tayyor. Prosta
bir yerde tayyor turluganlar bu. Ya bana başkasından kerek deselken, onlarla doğrusu yetkastır. Başka filiallere hem yeterlice elektromobillerimiz var. Var, var. Şimdi, mücoz kesele, elektromobilini bana şuna kasıdan olamam deseler, hamasdan bu. Doğru mu? Kudu şuna. Champion değil adı mı? Ha, aldı. Yuan plus mu? Yuan plus mu? Khan mı? Tang mı? Kerek olsa, fark yok. Fakat kana kasıdan kerek olsa, ayetlerden kudu olasa, yetkastırıp, bölse yok. Şehirden bir mesele yetkastırıp verirler. Kana kasıdan kerek olsa, hamasdan bu. Bu. Kudu şuna, kudu olasa. Kudu olasa. Ümit Aka, obunaçlarımızda bir ayetlerden söz bölse, yani yaklaşık oldu. Bizim obunaçlarımız, videomuzda ahirgece köredeki yurttaşlarımızdan bu. Kudu şuna. Çocuğun ahirgece bizim ötkarmazsan körgerle uçun. Teşekkürümüz, bildirip kulağımız. Obunaçlarımızı gayet edelim, sözleriz böyle bayram tilakları. Amin. Evet. Avalon bor, nima deymiz? Kelayotgan yangi yil hammaga omadli, barakatli bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsa, agar yetmay qolgan bo'lsa, 23-yilda 24-ga erishsinlar, xudo xolasa. Yaxshi kunlarga bizni ham masalan foydamiz tegsa, o'sha masalan boshni yetkazib berib boshqami, biz ham xursand bo'lamiz. Har doim avvalo dunyomiz tinch bo'lsin. Shu yaxshi kunlarda ko'rishib, yurtimiz tinch bo'lsa, shunaqa bayramlar tatidagi. Shunday, shunday. Sog' salomat oila bag'riga kelib, masalan, musofirda yurgan akalarimizdan sog' salomat kelib, yaxshi niyat qilgan bo'lsa, niyatlarga yetsinlar biz ham. Musofirdagi akalarimizdan shu yil musofirga borib ishlolmay keldim, bo'lmadi, o'xshamadi deganga bitti şuna kadar. Karuza konuğa bitti ana şundan büyüsün. İlahım. İlahım ya. Bazı yerlerde şunu tılak dursunuz. Şunlarını yet kazı bir ulanı kursançlığa şeyleri büyüsek bizden kursan bölümümüz. Sağ olun, salamat bölümüne özlerinizden asrayın.